bugun bizni she yerda turib bolamizni tarbiyasizlik bilan ooa deyapti dushmanlar kim qanaqa e'tibor beryapti bilmadim dushmanlarni internetda normalniy hujumi bor har bitta millatga har bitta to'q zo'r yashayotgan davlatga hujumi bor biz dunyoda to'q va tinch osuda rivojlanayotgan davlat davlatlarni teparog'ida turadigan davlatmiz biz biz. teparog'ida turadigan millatmiz biz bizni dushmanimiz yo'q deb o'ylaysizmi bugun mana millionlab bolalarimiz jamiyatimizi eng asosiy qatlami bo'lgan yoshlarimiz chetda yuribdi shularni o'sha yerda turib dushmanlar hujum qilmayapti deb o'ylaysizmi aqidada aynitib to'rt yil besh yildan keyin kelyapti dunyoqarashda aynib kelyapti qadriyatda aynib kelyapti ma'naviyati odobi buzilib kelyapti bular hammasini bemalol bemalol bombaga minaga o'xshatsa bo'ladi bularni kelyapti hamma hududdan bor o'sha şey ketgan mani bolam bo'lsa o'sha şey ketgan sizni bolangiz bo'ladigan bo'lsa agar nazorat qilmasak u joydan aynib kelsa bilasizmi ey dadaa siz kimsiz manga deydi deydi shu gapni agar o'sha o'shaarni mentalitetiga o'tib qolgan bo'lsa madaniyatiga o'tib qolgan bo'lsa ham shuna deydi aqidada adashgan bo'lsa ham aytadi mani qarshimga chiqmang deydi sizni nima ishingiz bor deydi mani soqol qo'yishim bilan deydi ishingiz nima sizni deydi deydi shu gapni bu nima bu nima bo'ladi bugun ota onasiga qarshi chiqqan bola qolgan любойga quloq solmaydi domlaga ham quloq solmaydi o'qituvchiga ham quloq solmaydi o'rginga ham quloqi hech kimga quloq solmaydi bugun ota onaga quloq solmagan boladan bo'ldi undan yaxshilik kutib bo'lmaydi ya'ni qiyomat kunida achinmasligimiz uchun qadrdonlar bizni ibodatimizdan dunyo va ro'zg'or ishlarimiz bizni to'sib qo'ymasin ko'pchilikni nima deydi xuddi bahonadagi bitta gapi ulgurmayapman ish ko'p xudo xohlasa qilamiz degan shaytoniy gap bilan o'zini o'zi aldaydi yana qayta aytaman bunga dalil alloh dinida dunyoga xalaqit qiladigan birorta ibodat buyruq buyurmagan наоборот foydasi bor ichmasdan ishlasak ishimiz zo'r bo'ladi barakotli bo'ladi ichma deganmi ichma yolg'on gapirib aldamasdan ishlasak o'sha şey joyda sharmanda bo'lmaymiz yolg'on gapirib aldaylik uydi egasi sen nima qilyapsan deydi yo ustamiz bilib qolsa nima qilyapsan san deydi ishdan haydaydi keyin boshqa ustaga borsak sen kimni shogirdi eding falonchi bitta so'raydi nima usea ya, umuman yaqininiikkiga keltirma deydi dinimizga amal qilmasligimizni bu dunyoni o'zida xorligi shu yerdan ma'lum biz yutuqqa erishgan odamlardan ibrat olaveramiz nimaga yutuqqa erishdi bu bola zo'r bola edi zo'r o'qivdi zo'r harakat qiluvdi vaqtini bekor o'tkazmavdi chunki vaqt bekor o'tdimi dunyo haroblashib boraveradi vaqt bekor o'tdimi oxirat haroblashib boraveradi vaqtini bekor o'tkazgan yani inson ikki dunyoda xor bo'ladi xor bo'ladi bu dunyoni o'zida boshlanadi xorlik nimaga chunki vaqtini bekor o'tkazgan odamda na bilim bor na hunar bor na boshqa narsa bor chunki vaqti bekor da uni ha bilimi yo'q hunari yo'q odam dunyoda yaxshi topib yaxshi yashay oladimi man u ikki juma oldin aytdimku payg'ambarlarni hunarlarini aytib berdima payg'ambarlar hunar qilgan payg'ambarlar kasb qilgan payg'ambarlar tirikchilik qilgan shular bilmasmidi rizq xudodan ekanligini bular bilamidikin degan savol bu ahmoqlik bu nimaga chunki allohni arrazzoq butun tirik jon zot borki uni rizqini man beraman degan ollohni sifatini bandalarga tushuntirish uchun o'zi payg'ambar bo'ldiku bular lekin yuzda yuz ollohni razzoq ekanligini bilib turib nimaga bular hunar qildi nimaga sabab payg'ambarlarni har bir ishi biz uchun ta'lim tirik jonmidi ular ham odammidi yermidi icharmidi ha payg'ambarlarki shu ishni qildi bu degani inson borki hunar qilmasa ish qilmasa bo'lmaydi tamom risq xudodan deb turib hazrati umarni gaplarimi ha rizq xudodan deb uyda o'tirib qolmanglar bilasizlarku osmondan kumush va tillolar yog'maydi degan gaplari bor